hozi abu bakr degan bir odam hikoya qilib e, beradida ilm talabi bilan ko'p yillar makkada yashadim deydi makkada e, ya'ni ollohni qo'shnisi bo'lib yashadim deydi agar siz ham kabani atrofidan uy sotib olsangiz allohni qo'shnisi sanalasizda ko'p yillar shunday yashadim deydi ilm talabida bir paytlar bo'ldiki juda yo'qchilik bo'lib ketdi hatto yegani non topolmay qolardik uzoq vaqt och qolardik ana yani shunday kunlarni birida ko'chadan bir hamyon topib oldim deydi uyga olib borib hamyonni ochib qarasam ichida ayollarni bo'yniga taqadigan nimasi bor bo'ladiku duru injulardan qimmatbaho toshlardan yasalgan shu ayollarni bo'yniga taqadigan bezakli nimasi juda qimmat turar turarkan keyin o'sha payt bozorda bu hamyonni egasini baqirib yurgani eshitildi kim meni hamyonimni topib oldi topgan odamga besh yuz dinor beraman deb jar solayotgani eshitildi dedi keyin man alloh rizqimni berdi shu yo'l bilan deb bordim boyagi odamni oldiga va sifatlarini so'radim hamyonni ichida nima bor edi qanaqa edi deb batafsil so'radim u odam ta'riflab aytdi haqiqatdan ham tarifi bo'yicha o'sha mendagi hamyon unga tegishli edi keyin men unga hamyonni qaytarib berdim u aytdi mana suyunchisiga besh yuz dinor va'da qilgandim mana besh yuz dinnor sizga agar siz birovni narsasini topib olgan bo'lsangiz u odam qidirayotgan bo'lsa siz uni haqiqatdan unga tegishli bo'lsa badal hech qanday badal evaz so'ramasdan berishingiz oz, kerak o'zi aslida u qidirayotgan bo'lsa egasi keyin men besh yuz dinorni olmadim deydi ollohni roziligi uchun mana sizni molingiz omonatingiz mana sizga qaytarib berdim dedi en oradan yillar o'tdi deydi keyin bir kuni kemada safarga chiqdik deydi bu voqealar unutildi endi kemaga safarga chiqarkanmiz kemamiz halokatga uchradi katta bir to'lqin kelib kemani parchalab tashladi men bir katta bir yog'ochga osilib oldim to'lqinlar meni bir orolga chiqarib tashlabdi u orolda musulmonlar yasharekan meni qutqarib olishdi salomalik qildik boshqa qildik holimdan xabar olishdi bir kuni masjidda qur'on o'qib o'tirsam o'sha joyda odamlari kelishdida e siz quron o'qishni bilasizmi deyishdi ha bilaman juda yaxshi ekan bizni farzandlarimizga qur'on o'qishni o'rgating deyishdi keyin u yerda qur'on o'qitishni o'rgatishni boshladi biroz vaqt o'tgandan keyin bir narsani yozib o'tirguandim yana ko'rib qolishdi siz yozishni ham bilasizmi deyishdi men aytdim ha yozishni ham bilaman bizni farzandlarimizga yozishni o'rgating shunday qilib u yerda dars berishni boshladim deydi va juda qisqa vaqt ichida boyib ketdim deydi de. keyin bir kuni o'sha qishloqni oqsoqollari ulug'lari kelishdida e, siz endi bizni qishlog'imizni bir ziyoli odamisiz murabbiysiz muallimsiz yolg'iz yashasangiz bo'lmaydi bir yetim qiz bor istasangiz shu bilan bir ko'rishing ma'qul bo'lsa sizlarni nikohlab qo'yamiz deyishdi işte. men ho'p dedim bir qizni olib kelishdi meni og'zim ochilib qoldi boyagi nima injulardan yasalgan bezak bo'yinga taqadigan qizni bo'ynida turuvdi men qanday tushunishimni bilmayman ikki ko'zimni o'sha nimadan injulardan ololmayman taqinchoqdan keyin boyagi qiz xafa bo'libdi u ajib odam ekan men bilan ko'rishib ikki ko'zini taqinchoqlardan uzmadi deb boyagi qiz xafa bo'libdida keyin qishloqni odamlari shunaqa sizdan xafa bo'libdi nega unday qildingiz desa odam aytibdi de, noto'g'ri tushunibsizlar buni bir hikoyasi bor falon yillar oldin makkada edim men shunday bir kimnidir hamyonni topib olgandim u hamyonni ichida mana shu bo'yinga taqadigan shu narsa bor edi shuni qizni bo'ynida ko'rib hayratimdan qotib qoldim desa boyagi odamlar subhanalloh alloh akbar deb hayratlanib ketibdida de, o'sha şey, injunni egasi qizni otasi bo'lgan ekanda u bir paytlar odamlarga hikoya qilib bergan ekan makkada bir yigit bilan uchrashdim hamyorimni yo'qotib qo'ydim topib berdim bunaqa musulmon dunyoda boshqa bo'lmasa kerak ocharchilik paytida shuncha besh yuz dinor taklif qilsam ham olmadi agar olloh meni yana bir marta shu bola bilan shu yigit bilan uchrashtirsa bir qizimni berardim devdi keyin uylandim shu qizga ikkita farzandli bo'ldik xursand bo'lib yashadik hayotimiz yaxshi o'tdi yillar o'tdi ayolim vafot etdi rahmatli bo'ldi keyin ikkita farzandim rahmatli bo'ldi keyin o'zim qoldim boyagi taqinchoqni yuz ming dinorga sot hozirgacha ham uni puli turibdi menda shu boyligim shu yurishim shu turishim shu hayotim bu shu ko'rib turganingiz harma narsa o'sha yuz ming dinorni nimasi mollarni aytyaptida endi nazar tut endi xulosa qiling besh yuz dinor allohni roziligi razı, uchun besh yuz dinordan haqiqatdan ixlos bilan voz kechdi işte yani. olsa bo'lardi ochidi to'g'rimi besh yuz dinor nima bo'lib keldi uni hayotiga qanday qaytib keldi faqat pulga chaqadigan bo'lsak yuz ming dinor bo'lib qaytib keldi undan tashqari uni foydali bir amalga olib bordi u duolar o'sha otasini qilgan qizni otasini qilgan duosi ijobot bo'lganida kemani halokatga uchrab bu yigitni o'sha qirg'oqda ular o'sha uh, qiz yashaydigan orolchaga borib qolishiyu u yerda odamlarga ilm ma'rifat tarqatishiyu uni orqasidan oilali bo'lishiyu farzandli bo'lishiyu yana oxir oqibat o'sha besh yuz dinorga olmasdan qaytarib bergani o'sha qimmatbaho injular o'ziga nasib qilganiyu tushunyapsizmi bu hayotda alloh ozi vajaa bandasini o'zidan marhamatli bo'lishga qo'ymaydida siz birovga ming so'm bersangiz ollohni bir bandasiga olloh sizga milliard barobarini qaytaribbrdi ya'ni allohni saxovatiga yetqazolmaysiza hech qachon yetqazgini qo'ymaydi biz masalan birovga yordam qilish boshqa nimada qanday bo'larkan nima bo'larekan o'zim qanday qilarkanman degan savollar beramizku noto'g'rida kecha bir akamiz bilan suhbatlashganimizda bu ishni işte, siri nimada bunday barakali bo'lib bu ketishini ishigizni deganda de, avval bo'l keyin ko'paytir dedida avval bo'lasiz keyin ko'paytirasiz ya'ni sizdagi narsani bo'lishtirasiz odamlarga bo'lasiz keyin olloh ko'paytirib beradi tushunasizmi shunday oson aslida lekin bizni ichimizdagi ixlosimiz hamin qadar bo'lgani uchun ishonib e ishonmaya e e'tiqod qilib qilmay ha, e ha? bir nima deydi ichimizda qanaqadir mayda chuyda shubhalarga o'ralashib yashayotganimiz uchun borda endi oramizda shundaylar ya'ni tom ma'noda allohga tavakkal qilolmaganimiz uchun ko'p muammolarga duch kelamizda ya'ni o'zimizni hayotimizdagi hamma narsani o'zimiz hal qilishimizga to'g'ri keladi masalan baliq olsangiz uyga uyda uch to'rt kishi yashaysiz deylik tasavvur qiling har kuni eslatasizda baliqni rizqini berding ovqatini berdingmi e, e, esimdan chiqib qolbdi alloh va qancha yarattiqlik va birortasini rizqini berishi esdan chiqib qolmaydida buni unutmasligimiz kerak bu butun okeanlarda qancha baliq bor siz qo'lingizdagi ikkita baliqqa taomini berish joyi kelsa esingizdan chiqib qolishi mumkinda chunki ojizdan ojiz bir bandamizda biz olloh milliardlagan trilliardlagan e, nimalarni rizqini beradida unga hech shubha qilish kerak emas sulaymon alayhissalom bir marta alloh aytdilar shu men beray shu uh, dengiz hayvonlarini bir kunlik rizqini men beraman deb juda katta nimada ovqat taom pishirib endi tashlayi sa bir katta kit kelib bir yeyishni olib ketib qolgan ekanda haddimdan oshdim yo robbiy kechir degan ekanda haddimdan oshdim bir baliqni ovqatini berib bo'lmaydi iloji yo'q siz berolmaysizha yani. lekin alloh azvaa butun yaratiqlarni qurtidan qumursqasidan jonlisidan hammasini hayotini ayni lahzada idora qilib turadi siz bilmaysiz o'shaning uchun men hal qilaman men hayotim o'zimni qo'limda degan boyagi o'zimizga berilgan baholarda biroz uh, nima bo'lishimiz kerak nima deydi ehtiyotkor pastroqqa tushishimiz kerak odamzodni moli ko'paygan sari ehtiyojim yo'q degan bir hech kimga ehtiyojim ki yo'q degan bir ichidan bir nimadir o'sishni boshlaydida hatto bir kun kelib allohga ham ehtiyojim yo'q deb debuborishi mumkinda ko'ryapmiz unaqa odamlar ham bor ehtiyojim yo'q deydi deb o'ylaydida aslida de, hech unaqa emas bo'lishi mumkin emas unaqa men boyagi hikoyani nimaga aytib berdik o'sha qozi abubakr hazratlarni hayotida bo'lgan voqea bunga shunaqa yaqqol misolda ya'ni bunday go'zal ssenariyni olloh azijaladan boshqa hech kim tuzolmaydida kinochilarimiz kino uchun loyihalar qidirib hikoyalar qidirishadiku bunaqa go'zal bunaqa toza bunaqa samimiy va hayotiy hikoyani tuzish mumkin emasda bunaqa ibratga ma'noga mantiqqa boy ssenariyni deyapmand shunaqa shuning uchun nima deydi tavakkal qila olsak ishonsak juda qisqa manzil odamlar mana shu ozgina ichidagi ixlos bilan erishishi mumkin bo'lgan manzilga ixlossizlik bilan bir umrini sarflab olishi mumkinda yetolmaydi baribir shunday ha lekin ichidagi ozgina ixlosi bilan e'tiqodi bilan o'sha ichidagi ollohga bo'lgan tavakkuli bilan bir qadamda yeta oladigan manzilga odamlar umrini sarflaborayetoa baribir o'zi ham rozi bo'lmaydi atrofdagilarni ham rozi qilolmaydi ollohni ham rozi qilolmaydi hech kimdan u rozi emas undan hech kim rozi emas bu juda katta fojia